Turibdimi? Qo'ysin past. Ya men kirmayman loyga. Azim bu qarmoqni tepaga ol. Kolkolcha olib qo'yinglar. O'sha o'sha ot. Bu yoqqa olib keling, maytga maytdan olamiz. Ha, o'sha yerdan tortaversin chiqadi. Turibdimi? Sekin Katta. katta katta. Bu yoqqa olib keling, bu yoqqa. Maytda yaxshiroq olamiz. Haligi ekan loy emas ekanda mayt, qattiq ekan. Ya, turgan joydan olib yurish kerak. Sol. Nariyoqqa ketyapti-da. Patak taping. Ha, Katta. Bak, Azim aka savoring. Pasakdan. Va, Salim. Laniralar. Yekecan. Ayog'i yechaymi? Yechib bo'lsa ham deb boring. Ha, bir 4 kilo bor. Ha, chiqib ketib qolmasin endi. Botas, botas, tortib chiqazuringlar. Ha, sal charchayapsan. Ha. Pasak pasaytir. Yo'q bile. Torting. Torting. Hozirda hozir shashmang. Ha? Tepaga ko'taring. Ko'taring tepaga. Tushdi. Молодец. Ana bu. Yoningdan oldi, yoningdan. Bor bir 5 kilo, 7 kilocha bor. Nimaga tushdi o'zi? Bo'yla. Qaysini qo'ydingiz?